Qaysi millatdansan sen? Ay, qaysi millatdansan sen? O'zbek, qozoq, qirg'iz kim bo'lishlaringdan qat'iy nazar. Ijtimoiy tarmoqlarda Abdulloh taxallusi bilan tanilgan Toshkent viloyatida yashovchi 26 yoshli shaxs 2024-yilning oktyabr-noyabr oylarida Koreya Respublikasida bo'lib turgan vaqtida o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi ommaviy sahifalari orqali millatlararo nizo keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan milliy qadr-qimmatni tahqirlovchi hamda diniy e'tiqodga ko'ra fuqarolarni kamsituvchi so'zlar bilan O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga nisbatan qator haqoratli chiqishlar qilib borgan. Mana shu ijtimoiy tarmoqda kim o'zbek bo'lsa, u davlatni men tan olmayman. Bu davlatni men tushunmayman, bu millatni. Qanaqa millat bu? Dalada, dalada. Ketmon chopib, dalada. Uning chiqishlari ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalgach, jamoatchilikning keskin noroziligi, e'tirozlari hamda ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Bu gaplar uchun javob berasan hali. O'zbekiston seni yuvib katta qildi. Nima deyapsan sen, chiqib olib? Senlar deyapsan. Sen o'zbeklar deyapsan. Butun millatimiz. Sen vatanni nonini, tuzini yeding va tupuryapsan ana shu tuzliqqa. Sani qilgan ishingga o'zi san bilan gaplashishga o'zi aslida noloyiqsan. Bir marta emas, 10 marta, 100 marta video chiqardi so'kinib. Abdulloh Hazrat deb yozilgansan. Qilgan ishing eng razil, eng yomon ish. Qonun oldida javob beradi, keyin kechiramiz. Bundag'iga bu yigitni man gaplariga endi ishonmayman. Olingan ma'lumotga asosan, ushbu shaxs joriy yilning 25-mart kuni Abu Dabi Samarqand Airways orqali O'zbekiston Respublikasi hududiga keltirilib, huquq tartibot organlari xodimlari tomonidan protsessual tartibda ushlandi. Unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanildi. Man Jugay Valeriy ijtimoiy tarmoqda xalqimizni haqorat qilganman. Man hammasini shu aktiv uchun qiluvdim, tanilishim uchun qiluvdim. Lekin bu narsani hammasini tushunib yetib, juda qattiq pushaymonman. Hammadan chin qalbimdan man kechirim so'rayman. Juda qattiq pushaymonman. Iltimos qilib qolaman, mani kechiringlar, iltimos, xalq. To'g'ri, mana ijtimoiy tarmoqda qilmagan ishlarim qolmagan. Aktiv uchun man davlatimizni, xalqimizni, millatimizni haqorat qilganligim uchun juda qattiq pushaymonman. Va mana shu mehnatkash xalqimizdan chin yurakdan kechirimni so'ramoqchiman. Mazkur holat yuzasidan fuqaro Yugay Valeriyga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Iltimos, mani kechiringlar.